agar IELTS imtihoni ingliz tili darajasini emas, o'zbek tili darajasini aniqlaganda, qanday qilib bolalarni boshqalarga yordam berishga undashimiz mumkin? Endi har kim o'zini bolasini bergan tarbiyaga qaraydi. Now, misol uchun, yosh vaqtimdan buni ulayib kelgandan keyin, now deydilar uni, oni narsa bor-ku, yosh vaqtimdan ulayib kelgandan keyin, bolam, boshqalarga bir yordam berdim deb bir bir yomon holatga tushib qolsa, sen bir chetda turma deyapmi, Biz bolalardan turli strategiyalar, jumladan kattalar tomonidan ijobiy namuna olish hamda hamdardlik va mehribonlik madaniyatini rivojlantirish va maqtash orqali boshqalarga yordam berishga undashimiz mumkin. Ushbu qadriyatlarni izchil mustahkamlab, biz bolalarda chuqur hamdardlik va ijobiy mas'uliyat tuyg'usini singdiramiz va ularning boshqalarga yordam berishga, jamiyatga ijobiy hissa qo'shishga moyilligini rivojlantiramiz.